bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev Aqua power kompaniyasi boshqaruv raisi muhammad abu nayanni qabul qildi muloqotda saudiyaning ushbu kompaniyasi bilan amaliy hamkorlikni yanada kengaytirish va mamlakatimizdagi ustuvor loyihalarni jadallashtirish masalalari atroflicha ko'rib chiqildi davlatimiz rahbari bugungi kunda o'zbekiston energetika tarmog'ini rivojlantirish va modernizatsiya qilishga eng ko'p investitsiya kiritayotgan akvapower bilan samarali sheriklik darajasini alohida mamnuniyat bilan qayd etdi zamonaviy issiqlik elektr stansiyalari shamol va quyosh energetikasi obyektlari energetika infratuzilmasini barpo etish yashil vodorod ishlab chiqarish ilg'or texnologik yechimlar asosida uskuna va butlovchi qism lrni mahalliylashtirish loyihalarini ilgari surishga alohida e'tibor qaratildi bunan tashqari muhammad abu nayyan ham qilayotgan qo'shma ishbilarmonlar kengashi doirasida saudiyaning yetakchi kompaniya va bank institutlarini o'zbekistonga jalb qilish borasidagi ishlarni davom ettirish muhimligi ta'kidlandi uchrashuv yakunida akfapower raisi uning faoliyati yuksak baholangani va davlat mukofoti do'stlik ordeni bilan taqdirlangani uchun o'zbekiston yetakchisiga chuqur minnatdorlik bildirdi very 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 honored and very delighted бүгін мен жүдеам хурсантман o'zbekiston prezidentining qo'lidan yuksak davlat mukofotini oldim bu men uchun juda ahamiyatli va ulkan yutuq deb hisoblayman kamtarona xizmatlarimni e'tirof etib ushbu ordin bilan meni taqdirlagani uchun prezident janoblariga minnatdorchilik bildiraman bugungi uchrashuvimizda ikki tomonlama hamkorlik ko'lamini kengaytirish istiqbollari va investitsiyalar hajmini oshirish yo'llarini muhokama qildik o'zbekistonning bugungi islohotlari investitsion jozibadorlikni oshirish biznes muhitini yaxshilashga qaratilgan tashabbuslari diqqatga sazovor shuni faxrlanib ayta olamanki biz olib kirgan sarmoya o'zini oqlayapti energetika sektoriga faol investitsiya kirityapmiz men o'zbekiston va saudiya arabistoni ishbilarmonlar kengashi raisi sifatida shuni ayta olamanki mamlakat prezident boshligida yaqin kelajakda juda katta muvaffaqiyatlarga erishadi albatta biz bunga ishonamiz shu kungacha o'zbekistonga yettiyu o'ndan besh milliard dollar miqdorida sarmoya kiritishga ulgurdik va keyingi yillarda bu raqamni o'n besh milliardga yetkazish rejamizda bor ta'kidlashim o'rinliki o'zbekiston energetika sektori yashil texnologiyalarga o'tishni jadallik bilan amalga oshirmoqda ikki ming o'ttizinchi yilgacha mamlakatdagi elektr energiyasining oltmish yetmish foizi yashil quvvatlar hissasiga to'g'ri keladi mening e'tiborimni tortadigan yana bir jihat o'zbekistonning ta'lim sifati va yoshlarning ilm olishga bo'lgan ishtiyoqi bu shubhasiz o'zbekistonning yorqin kelajagi uchun mustahkam poydevordir